Tak, TP1 birinchi seksession. Tak, vod 10 kV. T1 разница ajraliq. Na storoну transformator tomonga zen yoqildi. Vod yoqiq. Отходящий liniya yoqiq. TP17 ga ketyapti. Transformator T1. Tak, 0.4 vod 1 raznichalar ajratilgan. O'chiq. Seksioni yoqiq. Tak. 0.4 tomonda tekushi remontni qila olmaymiz. Sababi polniy pogashini qilishimiz kerak. Polniy pogashiniga ruxsat olishimiz kerak. 0.4 tomonni polniy pogashiniga ruxsat olinsa, keyin tekushi remont qilinadi. Lekin qilish kerak, bu tomon ancha chang, siqiladigan joylari bor. Smaskali qilish kerak.